Kompaniyaning brendi. Xo'p, brendi borlar qo'lini ko'tarsinmi? Yana bir marta men bir ko'rib olay, yaxshilab. Xo'p, 60% odam, 70% odam, 80% odam. Bo'ldi. Hozir hammasini ko'rib chiqamiz inshaalloh. Brend nomi esda qolarli bo'lish kerak. Talaffuzga juda ham oson bo'lish kerak. Iloji bo'lsa, 3ta bo'g'inni oshmaslik kerak. Boya aytganim 7ta harfdan oshmaslik kerak degani. Biznes haqida iloji bo'lsa ma'lumot berish kerak. Bu obligatorlik emas. Sabab Apple olma sotmaydi. Kompaniya qadriyatlarini o'zi jamlagan bo'lish kerak. Tushunyapsizmi? Masalan, Apple boshida Newtonning boshiga tushib ketgan olmani simvolistik olib chiqqanda, Newton o'sha yangi qonuniyat kashf qilganda, insoniyat bir yangi levelga chiqqanda, Apple ham mana shu bizni telefonlarimiz orqali odamlar yangi darajaga o'tadi degan message bermoqchi bo'lgan va boshida chiqargan kompyuterlarida shu olma bilan Newtonning rasmi bo'lgan. Olmaning tagida o'tirgan Newtonning rasmi. Xo'p, brendni nomi bo'yicha hozir bir gaplashamiz. Xo'p, motto. Undan keyin logotipga o'tamiz. Birinchi logotip gaplashib olaylik, keyin mottoga o'tamiz. Xo'p, logotip nima degan? Logotip sizning biznesingiz ramzi, kompaniyangizni vizual tarzda odamlarning esida qoladigan bir ko'rinish. Xo'p, logotipda 7ta turi bo'ladi. Birinchisi bosh harflar. Qisqartmalar, abbreviatura deyishadi. Masalan, IBM bor, HP bor, Hewlett Packard deyishadi. Ko'p bunaqa. Yana nima misollar bor? Siz bilgan va biz bilgan bosh harflardan. NASA bor, LG, Life is good. Yana. Ya'ni siz birorta so'z birikmasini qisqartmasini bosh harflarini olsangiz ham yaxshi logotip chiqishi mumkin. Boya menga siz ko'rsatdingizmi? Sam Pro Food degan. SPF qilib qo'ysangiz bo'ladi. SPF misol uchun. Sizniki ham juda uzunda Brilliant Home Collection. BHS qilib qo'ysangiz bo'ladi. Yoki, ha, o'shunaqa. Birinchisi abbreviatura, ikkinchisi abstrakt logotip. Ya'ni abstraksiyani o'z ichiga olgan logotip, mana bu narsa 1 million dollarga qilingan logotip. Bu logotip sizga tushuntirib beraman. Pepsi'ning oldingi logotipi qanaqa edi? Oldingi logotipi bunaqa edi. Kim eslasa? Ha? Kim bunday bo'ldi? Shunga 1 million dollar olgan. Nima ma'no endi bundan desiz? Bu kulayotgan odamni simvolizir qiladi. Kulib turgan smaylikdami? Bunday qarab kulib turgan odamni alik qilishadi. Mana shunga 1 million dollar berishgan. Oddiy bir logotipga. Xo'p. Coca-Cola matnli logotip bo'lishi mumkin. Matnli logotip bo'lishi mumkin. Misol uchun Coca-Cola. Xo'p, yana nima misol bor? Shunchaki yozuv, ha? Samsung. Zo'r. Yana? Hilton. Yo, GM aligi General Motors-ku, abbreviatura hisoblanadi. Xo'p, ketdik. Matnli logotip bo'lishi mumkin, ikonka bo'lishi mumkin, grafikli. Bu unga misol Twitter bo'lishi mumkin, qushchan rasm bor. Yoki Apple bo'lishi mumkin. Keyingisi, emblemali. Emblemali odatda yumaloq bo'ladi. Yumaloq значокli bo'ladi. Misol uchun Starbucks. Starbucks va odatda mana shu yumaloqni ichidan chiqib ketmagan bo'ladi. Yozuvi ham, rasmi ham, ikonkasi ham. Keyingisi mix bo'ladi. Mixda ham ikonka plus yozuv bo'ladi. Lacoste misol uchun. Keyin Burger King bor. Haligi ikkita burgerni o'rtasida Burger King deb yozib qo'ydi, ko'rgan bo'lsangiz. Xo'p, keyingisi timsol. Ya'ni talisman birorta hayvon bo'lishi mumkin yoki birorta inson bo'lishi mumkin. Bu yerda KFC bo'lsa, KFC ga eng zo'r o'xshaydigan bitta zo'r men yaxshi ko'rgan logotip bor. Hali Ahmad Hojati nonlar degan. Hali Novzada bor. Ne kulib turibdi, doppilik odam. Shu odamga doppi kiygizib qo'ysangiz, Ahmad Hojati bo'lar xolos. Endi qarang, orqaga qaytamiz. Logotipda 7ta turi bor. Agar o'zgartiraman desangiz, mana shu 7ta turdan bittasi bo'ladi. Aniq sizni haligingiz nima deydi? Orqaga qaytaramiz. Logotipingiz